Ajoyib lokatsiyada, Shavotiyopni bo'yinda, тем более Shavotiyopimiz hozir betonlashtirilyapti. Hozir ko'rsataman. И toza ko'pir qurilib turibdi. Shuni yonida yana shu uyimizni sotib olib qo'ydik. Jami maydoni 680 kvadratda joylashgan. O'zi bu egizak uy, bir yon tarafini sotamiz, ikkinchi tarafini sotilmaydi. Endi men sizlarga hozir bu yerni sharoitlarini ko'rsataman. Ketdik mana bilan. Elindagi yo'lakni ko'rdingizlar, archalarni. Yana shu fasad qismi. Oldinda tomiri bor. Tashqi tarafi tayyor. Unda orqa tarafi, bog' tarafi, garaj tarafiga kiradigan darvozasi ham bor. E'tiborli tarafi, oldindan ham orqasidan o'xshagan katta bog' bor. Sizlarga tegishli bo'ladi. Ko'rdingizlar. Endi tomirdan giramiz. Birinchi bo'lib tomir. Uyimiz toza joy. Uyimiz toza joy. Oq faramlar qo'yilgan, issiq sovuq o'tirmaydigan. Ustlari bostirilgan. Yana ko'rishingiz mumkin. Tomirdan keyingi xona bizlarni dalanimiz bo'ladi. Ya'ni uzun dalan G shaklida. Yon tarafimizga qaraymiz. Bu комната miz, bu zal hisoblanadi bu. Bundan 5,5 metr, endi bundan esa uzog'ini 10 metr. Shunda nechalik kengligini tasavvur etdingizlar. Ro'parasida bir спальня miz bor. Yana спальня miz. Bu спальня miz ham ko'cha tarafga qarab, bu ham kenggina спальня. Bu yon tarafida esa yana bir спальня miz bor. Yana bir xonasi bor. Birini istasangizlar, uni ikkiga bo'lib bersangizlar bo'ladi. Yarim qismini vanna tualet etib, yarim qismini кухня etib tanlashtirsangiz ham bo'ladi. Lekin undan tashqari o'zini vanna tualeti bor. Uni ozgina sizlarga ko'rsataman как раз. Buning uchun biza boyan tarafi oldin chiqishimiz kerak bo'ladi. Boyan tarafa chiqdik. Mana yon tarafimizda qaraydigan bo'lsak, yonimizdagi uy bilan qo'shni, lekin bu o'rtada shunday bo'lib beramiz, alohida bo'ladi. Bunda esa bizlarning yana vanna tualetimiz. Bog'ni kattaligini e'tibor berdingizlarmi? Mevali daraxtlar bor. Misol uchun, shaftolisi bor ekan, anorini ko'rdim, mana olmasi, eriki, har xil mevali daraxtlari уже o'sib turibdi. Bu yerda gaz, свет, suv umuman problema yo'q. Bog'ingiz ham ko'karadigan, chunki loyli suv oldingizda o'sib turibdi. Yana bu yo'lakka e'tibor beringlar. O'rtadan bir passa tortiladi, bo'ldi. Bu yoni sizlarniki bo'ladi. Bog'ni to'rina qaraydigan bo'lsangizlar, tualeti bor. Undan oldin навес и garaji bor. Garajning orqasida esa yana bir xonasi bor. Ko'rib turganingizdek, bu кладовка si. Yana garaji, кладовка ga esa garajdan ham o'tsa bo'ladi. И bu ham ko'chaga chiqib ketadigan aytganimdek demir darvozasi. Oyog'imizni tagida bir eshikka ko'zingiz tushadi. Bu ya dalanning orqasidagi podvalimiz shu yerda joylashgan. Shu bilan katta darvozaxonadan o'tib ko'chaga chiqib ketaveramiz. Endi uyni bahosiga keladigan bo'lsak, do'stlar, uyni bahosini 55 mingga ishlab turibmiz. Agar taklif qiziq bo'lgan bo'lsa, telefon nomer qoldiramiz. Telefon etib, kelib, ko'rib, bahosi окончательный emas, kelishamiz yana. Xabarlashaverasizlar. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmaymiz. Shunga o'xshagan takliflarni yo'qotib qo'ymaslik uchun Shavot Video degan profilimizga obuna bo'lib qo'yamiz.